Assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari. Sizlarga mana shu Jiguli 06/21/06 avtomashinasini srochno sotiladi, reklama qilyapmiz. Oladiganlar bo'lsa, albatta pastdagi telefon raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Sotiladigan mashinaning egasi do'stimiz, o'zimiz ishda minib yurgan texnika 1984-yilda ishlab chiqarilgan. Moshin holati alo, 4ta balon yangi, hozir video davomida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Kraska bo'lgan, polirovka bo'lgan, xadavoy, motor hammasi qilingan. Moshinimiz mana orqa tomonlardan ham ko'rsatamiz, ezilmagan ikkinchi qo'l moshin. Bu ham birinchi qo'l o'zimizning mahallaning moshini edi. Hozirda ikkinchi egasi ham 4ta balonlar yangi, hozir tishlarini ko'rsatib o'tib ketamiz mana. Balonlari holati, tishlari yangi turibdi mana. 4 talasi ham ko'rishingiz mumkin. Mana oldi tomonlari. Inargi tomonlari ham tishlari yangi. Mana oldi tomondan mashinamizda holati qizil, mana ranglari ham, kraskalari, polirovka hammasi bo'lgan. Hozir ichki salonlarini ham ko'rsatamiz. Srochno sotiladi mana shu mashina. Mashinaga garantiya. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Muzrobot tumani, Yangiobod 3-bo'lim. Agar tanigan bilganlar bemalol murojaat qilasizlar, telefon raqamlar pastda chiqib turibdi. Bemalol xohlagan paytda, endi faqat soat 10, 11 dan keyin telefon qilmaysizlar, kunduzi o'zim bilan birga Telegram, WhatsApp nomerlarimga ham murojaat qilishingiz mumkin. O'zimiz pastdan ishda minib yurgan mashina mana, holati zo'r. Mana bu tomon balonlari. Hozirlarga motorlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Motorlari ham polni qilingan. Mana bu orqa tomonlari, salonlarini ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Magnitofonlar bor. Pionermi, qanday magnitofon? Pioner magnitofon, kolonkalari, hamma narsasi bor mana. Salon holatlari lelonim bo'lgan. Hozir men svetni yo'qsa. Mana lelonim, rezin poliklar bor. Mana orqa tomonlari. Endi kechqurunga ishdan keyin syomka qilyapmiz. Sal ichkari tomoni qorong'i ko'rinyapti. Mana salon, torpedalar, hammasi zo'r, chotki. Magnitofonga gap yo'q, pioner kolonka mana. Magnitofon. Mana magnitofonlari chotki. Zakonni hech narsasi olinmaydi, bemalol murojaat qilasizlar. Mashinani holati zo'r, javob beriladi. Mana old bu tomonlarni mana. Ko'rishingiz mumkin, mashin zo'r. Mana orqa tomonlari. Ichki tomonlari mana patolyaklar, kolonkalar mana. Juda zo'r. Faqat bitta aybi mashinamizda, hozir motor holatlarini ham ko'rsataman. Mashinada bitta aybi metan emas, faqat propan. Faqat bitta aybi shu, propanni solasiz i haydab yurasiz faqat. Boysunlarga bemalol o'qiydigan mashina mana shu. Motorni bitta ko'rayik. Mana motorimiz endi bozorga olib chiqqanimiz yo'q. Ishda ham minib yurganimiz uchun sal chang bo'lgan mana. Akkumulyator yangi. Yangi akkumulyator qo'yilgan, motor qilingan mana. Kamchiligi yo'q, faqat propanni zapravka qilish kerak, haydab yurish kerak do'stlar. Propan 65 talik, 65 talik propan gaz balon mana. Xullas, mashinaning holati mana shunday. Bemalol murojaat qilasizlar. Qiziqqanlar albatta mana shu raqamlarga. Xudo xolasa, bahosini qanday deymiz buni? 25 million aytilyapti, kami bor, ha? 25 million aytilyapti, 84-yil mashin, kami bor albatta. Faqat naqdga, naqdga, variantga i boshqa nimalar yo'q. Barter bormi? Nexia'ga. Faqat agar Nexia 1 bo'lsa, barter ham bo'ladi, ustiga pul beriladi. Normal mashina bo'lsa, kelishiladi. Bu yog'i telefon orqali o'zlaringiz kelishib gaplashib olasizlar do'stlar. Xullas, shunaqa gaplar. Agarda sizda ham shunday sotiladigan mashinalar, sotiladigan narsalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qiling, kanalimizda reklama qilib beramiz do'stlar. Sog'-salomat bo'lasizlar, albatta mana bu videolarni tarqatishda yordam berasizlar.